Taksing qachon keladi? Mana tog'a. Mana olma. Mana yurishini qara. Shoshilmay tezlashdi. Endi shoshganda faqat qizilga to'g'ri keldik. Ha, sabr qiling, mana boramiz. Samolyotga kech qolyapman. Ya, jiyan, mashinani itaring. Tog'a, jag'ini olib jondiryapman. Voy jiyan, buni urib ertaga bir uvoliga qolib ketmaydi. Vodiylarga man boraman, Toshkentning kindigidan. Samolyotga ham kech qoldik. San topgan taksing uchun kech qoldik, bilasanmi? Nima qildim men? Taksi svetofor qizil Ey, bo'lsa. Bir ishni eplab qilolmaysan, ahmoq. Hayla taksi. Tog'a, jag'ini olib joryapman buni. Ey, yozuvchiga o'xshayapti. Jag'ini olib uring. Ya, hali biz samolyotdan kech qoldik. Turkiyaga ketayotgandik, samolyotim uchib ketdi, biletcha kiyib qoldim man. Mana mandan siz Turkiyaga olib boradigan. Mana shu mashinada olib borsam bo'ladimi? San bilan aeroportga vaqt olib kelolmading-ku. Qanday Turkiyaga olib borasan? Men sizni Turkiyaga mana shu mashinada olib borsam bo'ldimi? Tog'a, bizlarni aldayapti, taksichilarga ishonch yo'q. Taksichining мужик i мужик bo'ladi ekan. Agar olib borolmasang-chi? Olib borolmasam, nima desang shu aka. Bo'lmasa olib borolmagan. Bo'lsa, Bo'lsa. ketdik. Yurdik bo'lmasa. Unda biz Turkiyaga ketdik.